Xitoy kommunistlari nopozliq oila diniy jamiyat bostiri Wang Yini davlat hokimiyatini og'dirishga kuch kiritish jinoyati bilan qo'lga oldi. Wang Yining asli kelib chiqishi advokat bo'lib, atoqliq jamoat arbobi. 2005-yili kuz yomg'iri diniy jamiyatini qurib, 1000 dan ortiq murd to'plagan. 2006-yili Amerikaning sobiq prezidenti Jorji Bush bilan Oqsaroyda ko'rishgan. O'tgan hafta Xitoy soqchilari tuyuqsiz bu jamiyatga bostirib kirib, nurg'un aslahalarni buzib chaqqan, 100 dan ortiq murdlarni tutgan va ularni qattiq xo'rlagan va dafsanda qilgan. Ayollarni yalang'och qilib tekshirish ep bo'lgan. Bu munosabat bilan Sharq Turkiston informatsion markazining raisi Abdujalil Qarqash bayonot e'lon qilib, Xitoy kommunistlarining fashist abdibashirisini to'liq oshkorlab, inson kishilik huquqlarini dafsanda qilib, kommunist siyosatining naqadar rezil bir tuzum ekanligini ochiq namoyon qilgan. Buningga qarta Dunyo kishilik huquq tashkiloti va butun dunyo xalqining nazarini og'dirishni talab qildi. 11 dekabr Amerika parlamenti kengash palatasi partiya va guruhdan halqagan Tibetga sayohatda barobar bo'lish qonunini ma'qullab, Amerika fuqarosi, hukumat amaldorlari va muxbirlarning Tibetga berishini to'sgan Xitoy amaldorlariga Amerikaga berish vizasi berishni qattiq cheklaydiganligini bildirgan. Mazkur qonunga prezident Trump imzo qo'ygandan keyin 90 kun ichida Amerika fuqarolarining Tibetga kirish jarayonida amaliy to'salg'ularga uchirgan ahvollarni doklad qilib, yezishni davlat kotibiga topshirgan. Navbat Xitoyning fuqarolari, amaldorlari va muxbirlari Amerikaga va boshqa davlatlarga xohlagancha berib, normal yuralaydi, erkin sayohat qila oladi. Ammo Xitoy hukumatı izchil Amerika fuqarolarining sayohat qilish, Tibetga kirish huquqidan mahrum qilingan. Xitoy kommunistlari o'rtaq diplomatik prinsipga asosan davlatlararo fuqarolarning barobarlik huquqiga daxl tarz qilgan. Jungo Ma'rif ministri Davlat Xitoy tili ishxonasi 2009-yili Amerika Michigan universitetida Konzi institutini qurgan. 3-qitimliq to'xtam 2019-yili 6-oyda vaqt to'shdigan bo'lib, Michigan universiteti Xitoy tarafga bu institutni taqashni uqtirgan. Konzi instituti Xitoy hukumati mablag' selib, Amerikadagi 100 dan ortiq universitetni qurgan bo'lib, bevosita o'qituvchi tayinlab, Xitoy tili o'qitish va Xitoy madaniyat tadqiqoti ep bo'lgan. Yaqinqi yillardan beri Amerikaning siyosiy va ilm sohasidagilar Konzi institutining Xitoy qimmat qarashini keng ko'lamda tashviq qilib, Amerikaning ilm sohasidagi erkinligiga og'ir darajada daxl tarz yetkazayotdi deb andish qilgan. (13 dekabr) Turkiyaning poytaxti Anqarada poyezd so'qishib, 7 odam qazo qilgan, 43 odam yaralangan. Anqara valisi Vasif Shohin bugun sahar 6:20da Anqaradan Konyaga boradigan yuqori sur'atli poyezd temir yo'l tekshirish parovoziga so'qilib, 7 odamning qazo qilib, 43 odamning yaralanganligini dedi. İranning Daisi Hamini Yamanda elib borgan urush Saudiya Arabistonga ziyon yetkazish keladi-ki, foyda yetmaydi deb ta'kidladi. Haminining 12 dekabrdagi bayonotida Saudiyaliklarning Yamanda o'tkazgan jinoyatining oqisida Amerikaning qo'li borligini ta'kidlab, asosiy maqsad bo'lsa, Saudiyaliklar Yamanni mustamlika qilib boshqarish, shundaqla tadbir belgilash huquqini kontrol qilishdir. Shuni bilish kerakki, urushning natijasi ularga foyda yetmaydi. Saudiyaning Yamanga va Bahraynga yurgizgan siyosati bir ahmoqlik dedi.